بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وصفاته كلها في الأزل بخلاف صفات المخلوقين يعلم لا كعلمنا ويقدر لا كقدرتنا ويرى لا كرؤيتنا ويسمع لا كسمعنا والله sifatlarning har biri azalda maxluklarning sifatlarining xilofidadir biladi bizning bilishimizdek emas va kuchi yetadi bizning kuchimiz yetganidek emas va ko'radi bizning ko'rishimizdek emas va eshitadi bizning eshitishimizdek emas alloh va taoloning o'ziga xos sifatlari bor va maxluklarning ham o'ziga xos sifatlari bor lekin alloh va taoloning sifatlarining hammasi maxluqlarning sifatlarini xilofida maxluqlarni sifatiga o'xshamaydi allohning sifatlari hech qachon maxluqlarning sifatiga teng bo'lmaydi azaldan shunday edi bu keyinchalik allohning sifatlari buyuk bo'lgani yo'q azaldan ibtidosiz holatda allohning butun sifatlari komil va go'zal edi lekin mahluqlarning sifatlari nihoyatda ojiz noqis sifatlar alloh taolo biladi allohning ilm sifati bor bilishlik lekin allohning bilishligi bizning bilishimizdek emas mana biz bir ilmni hosil qilishligimiz uchun qandaydir bir sabablarga muhtojmiz shu sabablar bo'ladi shu sabablardan biz ilm hosil qilamiz lekin alloh va taoloning ilmi sababga muhtoj emas sababsiz ilmi bor alloh subhanauva taoloning ilmi o'zgarmaydi alloh taoloda yangi ilm paydo bo'lmaydi bizda yangi ilmlar paydo bo'ladi ilmlarimiz ko'payadi ozayadi esimizdan chiqadi o'zgaradi ba'zan xato ilmlar bo'ladi lekin allohning ilmi bunday emas mana bu yerdan alloh subhanau va taolo sifatini qanday buyukligi ma'lum bo'lyapti va allohga hech kim teng kelolmasligi ma'lum bo'lyapti mana hatto farishtalar ham ilmda allohga muhtoj alloh bildirsa biladi bildirmasa hech narsani bilmaydi demak farishtalar hech qachon xudo bo'lmas ekan hech qachon farishtalar rab bo'lolmaydi hech qachon farishtalarga ibodat qilishlik joiz mai chunki farishtalar farishtalarday bir masum mahluqning ilmi ham maxluqona lekin allohning ilmi o'ziga xos komildir payg'ambarlar ham shundak payg'ambarlarni ilmi ham keyindan paydo bo'lyapti alloh va taolo o'rgatganligi uchun bildirganligi uchun bilyaptilar agar alloh taolo bildirmasa hech narsani bilmaydi zarra qadar ilmdan ham xabardor bo'lmaydi demak payg'ambarlar ham hech qachon mag'bud bo'lolmaydi hech qachon payg'ambarlar allohga teng kelolmaydi payg'ambarlarga ibodat qilishlik durustemas ekan mana harom shirk bo'lyapti avliyolar butun avliyolar ilm hosil qilishlikda ollohga muhtoj olloh ilm bersa shu ilm egasi bo'ladi va bu ilmni o'rgan yani turganda ham mana ba'zi sabablarga muhtoj bo'lyapti lekin alloh subhana va taoloning ilmi bunday emas demak avliyolar hech qachon allohga teng bo'lolmaydi avliyolarga ibodat qilishlik emas ekan va butun boshqa maxluqlarni ham shunga qiyos qilinadi boshqa daraxtlar qabrlar toshlar hayvonlarga ibodat qilishlik mutlaqo durustemas aqlga ham xilof bo'lgan narsa va alloh subhanahu va taolo qodir bo'ladi lekin qodirligi bizni qudratimizdek emas alloh subhanau va taolo har narsaga kuchi yetadi lekin kuchi yetishligi biznikidek emas biznikiga o'xshamaydi mana biz bir narsani ushlashlikka qodir bo'lishlik uchun qo'limizni sog'lom bo'lishligiga muhtojmiz haligi ham ushlanadigan narsa bo'lishligi kerak yoki yurishlik uchun mana oyog'imizni sog'lom bo'lishligiga muhtojmiz va haliginda ham yurishlik imkoniyati bo'lishligi kerak lekin alloh subhanahu va taolo har narsaga qodir biror narsaga muhtoj bo'lmagan holatda mana bundan ham hozirgi aytganimizdek farishtalar payg'ambarlar avliyolar olimlar butun insonlar butun maxluqlar mana qodir bo maxluqona ularni qudrati boshqa bir narsalarga muhtoj bo'ladi va ularni qudratini ham alloh subhanahu va taolo yaratadi demak ular <laughs> ollohga teng kelaolmaydi va ibodatga ham haqli bo'lisholmaydi alloh subhanahu va taolo ko'radi lekin bizni ko'rishimizdek <laughs> emas biz mana ko'rishlikda <laughs> ko'zga muhtojmiz ko'zimiz sog'lom bo'lsa ko'ramiz <laughs> va ko'rinadigan narsa bo'lishlik kerak ko'zimiz ihota qiladigan narsa bo'lishlik kerak lekin alloh subhanahu va taoloni ko'rishligi bunday emas boshqa maxluqlar ham shunday boshqa maxluqlar ham ko'rishlikda ko'p narsalarga muhtoj lekin alloh subhanahu va taolo butun mavjudotlarni ko'rib turadi va ko'rishlikda biror narsaga muhtoj emas biz mana devorni orqasidagi narsani ham ko'rmaymiz agarcha yaqin bo'lsa ham alloh subhanahu va taolo eshitadi lekin bizni eshitishimizda emas mana biz eshitishlikda quloqqa muhtojmiz qulog'imiz ishlamay qolsa eshitolmay qolamiz yonimizda turgan odam gapirsa ham eshitolmay qolamiz qarang qanchalik muhtojmiz payg'ambarlar ham shunday avliyolar ham shunday qanday qilib endi inson mana eshitishlikda bir quloqqa muhtoj bo'lgan agar qulog'i ishlamasa yonidagini ham eshitmaydigan kishilarga ibodat qiladi qanday qilib payg'ambarlarga avliyolarga ibodat qiladi qanday qilib endi shu yonidagi turgan odamni eshitolmaydigan bir inson uzoqdagi narsalarni eshitadi uzoqdagi narsalarni ham eshitib turishlik uzoqdagi narsalarni ham ko'rib turishlik bilib turishlik bular hammasi ollohning sifatlari kimiki bu sifatlarni maxluqqa nisbat beradigan bo'lsa kofir bo'ladi shu maxluqni xoliq bilan teng qilgan bo'ladi allohga teng qilgan bo'ladi shuning uchun ba'zi bir insonlar bizni firimiz shayximiz bizni ko'rib turadi eshitib turadi bilib turadi deydi bular hammasi shirk aqida shirk kalimalar bunday aqidada bo'lganlar ham kofir bo'ladi bu gapni gapirgan ham kofir bo'ladi bu gapga ishongan ham kofir bo'ladi chunki bular ollohning sifati bular ollohni tanimaganligi uchun mana bu maxluqlarni o'zlariga xudo qilib olyapti agar ollohni tanisa ular aytadiki bular ollohning sifati bu sifatlar ollohdan boshqa maxluqlarda abadan topilmaydi agar topiladi desan maxluqni ollohga teng qilgan bo'lasan kofir bo'lasan deydi lekin ollohni tanimaganligi uchun bu gaplarga ishonib ولكن ما مخلوق هو ما يفعلونه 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 هو وَالْحُرُوفُ مَخْلُوقَةٌ وَكَلَامُ اللَّهِ يفعلونه غَيْرُ مَخْلُوقٍ يفعلونه هو ما va harflar bilan gapiramiz va alloh taolo esa qurolsiz va hariflarsiz gapiradi va harflar maxluqdir va alloh taoloning kalomi maxluq emas alloh subhana va taoloning kalom sifati ham bor gapirishlik sifati gapiradi alloh taolo ammo bizdek emas bizga o'xshab gapirmaydi boshqa maxluqlarga o'xshab ham gapirmaydi o'ziga xos komil go'zal bir sifat bilan gapiradi biz olatlar bilan qur'onlar bilan gapiramiz harflar bilan gapiramiz mana gapirishlikka labga muhtojmiz labimiz bo'lmasa ba'zi harflar chiqmay qoladi gapirishlikda tishga muhtojmiz tishimiz bo'lmasa ba'zi harflarni chiqara olmaymiz mana ba'zi bir yoshi qariib qolgan odamlar bor shulardan agar tishi to'kilgan bo'lsa ba'zi harflarni chiqara olmay qoladi agar tilimiz bo'lmasa mutlaqo gapira olmaymiz bir ovoz chiqaramiz hayvonnigidan farqi bo'lmaydi hech qanday bir ma'noni ifoda qila olmaymiz qarang tilga muhtojmiz mana maxluqlarni ichidagi komil maxluq bo'lgan inson gapirishlikda tilga o'xshagan oddiy bir narsaga tishga labga muhtoj bo'lgandan keyin nafas olib chiqarishlikka muhtoj bo'lgandan keyin boshqa maxluqlarni qo'yvering demak bizni gapirishimiz maxluqona ojizona muhtojona bo'lgan sifatlar lekin alloh taolo bunday labga tishga tilga nafasga muhtoj emas kim shularni allohga nisbat bersa kofir bo'ladi alloh taolo gapirishida hech qanday olatga qurolga ehtiyoj yo'q hech qanday mavjud bo'lmasa hech qanday maxluq bo'lmasa ham alloh taolo gapiraveradi gapirishlikka qodir va biz harflar bilan gapiramiz qarang harflar bo'lmasa gapira olmaymiz bir harf bilan ifoda qilaolmaymiz masalan u degan kalima u deb uzun qancha uzun cho'zsak ham baribir qarshimizdagi odam bir ma'noni tushunmaydi qarang biz harflarga muhtojmiz va bu harflarni o'ziga bo'lgan ehtiyoj bilan ish bitmaydi bu harflarni o'zini yeriga qo'yishlik kerak bittasini oldinga bittasini orqaga qo'yishlik kerak masalan ip deganingizda i degan harfni oldina qo'yasiz p degan harfni keyin qo'yasiz shuilan i degan kalima hosil bo'ladi agar joyini almashtirib qo'ysangiz pi bo'lib qoladi bir odamga pini bergin desangiz tushunmaydi u agar oldida turgan bo'lsa ko'rsat shu pini bersangiz tushunmaydi siz ip deyapsiz qani harflarni joyini almashtirishlik bilan biz harflarga muhtojmiz lekin alloh subhan va taolo olatsiz qurolsiz gapiradi vala harflarsiz gapiradi deyapti qarang abu hanifa imom azam harflarsiz gapiradi harflar maxluq harflar maxluq alloh subhana va taoloni kalomi bo'lsa maxluq emas allohning kalomi mahluq bo'lmagandan keyin qanday qilib alloh taolo maxluqqa muhtoj bo'ladi harfga muhtoj bo'ladi qanday qilib allohning kalomi harflardan iborat bo'ladi qanday qilib alloh taoloning kalomi hariflardan tashkil topgan bo'ladi mana ba'zi kishilar bor aytadiki harflar qadimdir deydi bunga o'tgan darslarda ham aytdim imom imomuri aytdilar harflar qadim bo'lsa bir taxtaga o'yilib yozilsa bir oyat shu taxta yonganda yonib ketadiku harflar agar harflar qadim bo'ladigan bo'lsa yonmaslik kerak chunki allohning sifatlariga o'zgarish kelmaydi allohning sifatlariga maxluqlar hech qanday ta'sir ko'rsatolmaydi demak bu harflar qadim emas ekan yana uni ustiga bu harflar hariflar qadim bo'ladigan bo'lsa allohning sifati bo'ladigan bo'lsa bu mahluqlarni ichiga sinmaydi agar bir odam aytsaki bu hariflar allohning sifatlarini bir juzi bo'lagi deydigan bo'lsa u allohning sifatlarini bunday parchalanadigan juzlanadigan murakkab narsaga o'xshatgan bo'ladi u mujassam bo'lib qoladi keyin allohni maxluqqa bo'ladi alloh subhanau va taoloni zotida ham sifatida ham bunday juzlanishlik parchalanishlik bo'linishlik bo'lmaydi u maxluqlarni sifati mana shu devor parchalanadi bo'linadi g'ishga loyga ajraydi bu boshqa maxluqlar ham shunday mana bir qo'yni so'yasiz ajraydi u yog'i go'shti suyagi bor va boshqa boshqa narsalari bor parchalanyapti juzlarga bo'linyapti daraxtlar ham shunday butun maxluqlar shunday lekin alloh subhana va taoloda bunday emas alloh taolo bunday murakkab yoki juzlangan narsa emas bo'linadigan narsa emas lekin harflar qarang maxluq agar alloh taolo gapirishda harflarga muhtoj bo'lsa keyin harflarga tartib berishga ham muhtojlik keladi harflarni bir tartib bilan gapirmasa gapiraolmaydigan bo'lib qoladi shular hammasi keyin allohni kalom sifatini komilligiga tani yetishiga sababchi bo'ladi shuning uchun abu hanifa va ahli sunnat va jamoatning jumhur jamoatniaytadiki hariflar maxluqdir hariflar qadimmas alloh taolo gapirishlikda harflarga muhtoj emas endi biz o'qiyb turgan qur'on mana harflardan tashkil topganku degan savol keladi buni haqqiq ulamolar aytadiki bu tushunishligi emas aslida inson allohga bog'lanib turib yaxshilab fikr qiladigan bo'lsangiz bu tushunishligi oson bo'lgan narsa lekin ba'zi bir olimlar odamlarni qo'rqitib harflarni maxluq sen kofir bo'lasan falonpiston deb yana yolg'on gapirib ulamolar harflarni mahluq deganligi uchun odam kofir bo'lib qolmaydi qo'rqadi insonlar bo'lmasa yaxshirab fikr qiladigan bo'lsangiz aql ham taqozo qiladiki harflar maxluqdir shu qur'ondagi ko'p bahslar bor mutashabih sifatlar hali keyinroq keladi ollohni qo'li to'g'risidagi bahslar allohni yuzi to'g'risidagi bahslar ko'pchilik ulamolar ko'p bir og'ir holatga qoladi tushuna haqqiq <musabip> ulamolar aytadiki bular hammasi alloh subhanahu va taolo maxluqlarni tarbiyasi uchun qo'ygan narsa maxluqlarga tushuntirishlik uchun masalan biz qo'l deganda bir narsani de tushunamiz shuning uchun alloh subhanau va taolo qur'onda allohni qo'li deyapti bizga qandaydir ma'noni yani tushuntirishlik uchun boshqa sifatlar ham shunday mana bu qur'on harflardan tashkil topyapti gaplardan tashkil topyapti kalimalardan tashkil topyapti bizga tushuntirishlik uchun mana shu qur'on mana sahifalarga yozilyapti biz istefoda qilishligimiz uchun endi bizni istefoda qilishligimiz uchun alloh subhana va taolo shunday imkoniyatlar qilya turgan bo'lsa undan bu narsalarning qadimligi azaliyligi masalan sahobalar qanday aqida qilardi sahobalar shu harflar to'g'risida qanday aqida edi sahobalar buni nihoyatda yaxshi bilishardi chunki sahobalarni zamonida qur'on avvaliga yozilmas edi payg'ambarimiz alayhissalom oldiniga man qildilar yozishliknan keyinchalik izn berdilar yozishlikka hop sahobalar qanday qilib yozdi yozdikeyin sahobalarni qo'liga bizni zamonimizdaga o'xshab bunday go'zal qur'onlar oppoq sahifalarga yozilgan holatda butun alomatlari qo'yilgan holatda kelgani yo'q edi ular bir oyatni eshitsa shunday bir teriga teri olishyapti teriga yozardi siyohlarni keyin siz sahobalarga ming marta gapiring shu teri qadim shu siyo qadim seni aasang qadimsen abadan ishonmayi sahoblar sahobalar aytadiki senda aql bormi bu teri teridi yotgan edi bu terini oldim men bu siyoei nimaga ishlatsang bo'ladi bu siyoh bilan sen bir yomon kalimani yozsang ham bo'laveradi yaxshi kalimani ham yozsang bo'lveradi bu terini ustiga ham yaxshi narsani ham yozsang bo'ladi yomon narsani yozsang ham bo'laveradi qanday qilib endi bunga biz qur'onni yozganimizdan keyin bu teri ollohni kalomi bo'lib qoladi teri bu siyoh qanday qilib ollohni kalomi bo'lib qoladi sahobalarga tuhmat qilishadiki sahobalar hariflarni qadim deyishadi tuhmat bular sahobalar bunchalik johil mas edi ahmoq emas edi tushunadiular mana endi bizni zamonimizda insonlar dunyoviy narsalarda rivojlandi diniy narsalarda pastga ketdi shu dunyoviy narsalarda rivojlanganligi uchun oppoq sahifalarga chiqyapti bu ham ayni narsa mana shu sahifalar fabrikasidan chiqyaturganda shunga ham o'xsha ayni siyo bilan ayni sahifaga yomon narsalar shirk kalimalarni yozsangiz ham bo'lverardi lekin bu sahifalarga qur'on yozilibdi endi qanday qilib bu sahifalar yoki siyohlar qadim bo'lib qoladi qanday qilib bu hariflar qadim bo'lib qoladi bo'ib qolmaydi bular hammasi maxluq ya'ni inson bilishlik kerak buni ulamolar shu qur'onni mutlaqo maxluq demanglar deganligidan maqsad aomins buni tushunmasdan allohning sifati bo'lgan kalomi ham maxluq ekan degan fikrga borib qolmasin deb shu gapni gapirmanglar dedi bo'masa ochiq masala bu ko'rinib turgan masala alloh taoloni kalomi maxluq hanifa yana takror gapiryaptiki mana bu bahlardan noto'g'ri fikr kelib qolmasin bu yerda ham mana allohning sifatini qanchalik komilligi go'zalligi sobit bo'lsa hech kim allohga teng kelaolmasligi ma'lum bo'lyapti payg'ambarlar abadan xudo bo'llmaan avliyolar olimlar solih kishilar abadan xudo bo'lolmasa kan ularga zarracha ibodat qilishlik joiz emas chunki ular gapirishlikda muhtoj tilga muhtoj labga tishlarga muhtoj harflarga muhtoj hariflarsiz gapirolmaydi ammo bu bahslar bizdan oldingi ulamolar tarafidan ham aytilganligi uchun bizni zamonimizdagi shu shayxparast bo'lib ketgan soxta so'pilar darrov gap chiqargan bunga shunday so'pilar o'zlarini bir firini xudo qilib olishgan butun dunyoga reklam qilishadi e'lon qilishadi hammalari shunga bog'laninglar shunga ibodat qilinglar deb keyin bir odam shu yani zamonimizda bo'lgan yaqin zamonlarda bo'lgan narsa o'zlari aytib beryapti menga bir odamni farzandi kasal bo'lgan ekan odamlar aytishdiki shuni falonchi jamoat falonchia ko'p maqtaydi ko'p katta olim avliyo deydi shuni oldiga olib borgin shu bir dam solsinchi balki alloh taolo shifo bersa balki sabab bo'lsa deyishibdi u odam qancha uzoq masofadan pullar sarflab u shayxni oldiga boribdi borib xabar bergan aytishganki sen shunday namozdan keyin o'tirgin kutib senga ham navbat keladi shayx senga ba'zi nasihatlarni qiladi ham dam solib qo'yadi yaxshi o'gitadi keyin bu kutib o'tirgan namoz o'qilib bo'lgandan keyin hamma o'tiribdi kutib shayx odamlarga qaragan hammasiga kuzatgan bitta bitta bandalarni tomosha qilib qarasa yangi bandalar ham kelgan keyin biroz shunday o'tirgandan keyin indamay chiqib ketibdi bu chiqib ketgandan keyin borgan odam achchig'i kelibdi endi shuncha yerdan keldik hech bizga qaramadi ham gapirmadi ham hali yaqinlarni chaqirib aytishdi bu bizni endi xos chaqiradimi debdi bu endi yaxshi gapirib desa yo'q chaqirmaydi dam solish kerak ediku dam soladi deganding nasihat qiladi deganding desa nasihatni eshitmadingmi sen qachon bu' nasihat biz hammamiz nasihatni eshitdik sen eshitmadingmi u dam ham soldi seni farzandingga senga nasihat ham qildi debdi eshitmadim mridlar aytdiki sen bu nasihatni eshitmagan bo'lsang bu va'zni eshitmagan bo'lsang boshqa vazni abadan eshitmaysan tushunmaysan ham sen mahrum ekansan e sen eshitishing kerak edi hozir vaz bo'ldi debdi u kishi bunday turgani bilan gapirdi bizga qarang endi allohni sifatini isbot nisbat berishyapti unga agar aytsagizki alloh taolo mana tilga muhtojemas labga muhtojmas de bizni shayximiz ham mana tilga muhtojmas enshu go'lay turib gapiraveradi gulaygan holatda bezatirib gapiraveradi hech tilini ham qimirlatmaydi hech yerni qimirlatmaydi shunday gapiraveradi allohga teng allohgaaqilishyapti bu yolg'onlikga aniqku bu narsa xuddi birodargaunay ko'rinmagan narsani ko'rsatish u eng qimmatbaho ko'ylak shuni kiyib chiqing desangiz ishonib kiyib chiqsa nima bo'ladi hammaga masxara bo'ladi o'zi qo'p yalang'och ha qiymatbaho ko'ylak kiyib yuribman o'z hech qanday gap bo'lgani yo'q biz eshityapmiz ko'p yaxshi vazlar bi I no